bayroqdorlaridan biri sanaladi. Demak, birinchi raund boshlandi do'stlar. Demak, birinchi raundga start berildi. Mana shu kartdagi eng yengil jangchilar super yengil vaznda jang qilishadi. Ha, albatta. Eng uzoqdan kelgan mehmon desak ham bo'ladi, braziliyalik. Jose Aldoni yodga solib yuborar ekan, o'xshab ketar ekan. O'zi ushbu kartda Ramazon Temirov bilan Jose Aldo kurashishi kerak ham deyishdi-ku. Lekin o'xshamay qoldi kelishuvlar. Hozircha qo'rqituv o'yini ketyapti desak menimcha to'g'riroq bo'ladi. Ha, albatta, Furqatbek Yoqubovning kuchli jihati bu stoyka yaxshi, oldingi qo'l aniq. Kickboksing bo'yicha O'zbekiston chempionligini ham qo'lga kiritgan. Demak, raqibda ham kuchli tomoni bu stoyka ekan, chunki uning g'alabalarining ichida 9 tasi nokaut, 9 tasi hakamlar qarorigacha va hech qachon submission qilmagan raqiblarini. Demak, Braziliya jiu-jitsusi bu yerda ishlamaydi menimcha. U qadar yuqori emas ekan. Agar braziliyalik jangchi birorta submission bilan yutmagan bo'lsa, demak, uning bazasi haqiqatan stoyka. To'g'ri. Low kick. Ehtiyot bo'lish kerak baribir. Furqatbek Yoqubov UFC'ga yaqin kelgan jangchi hisoblanadi. Albatta. The Ultimate Fighter, ya'ni Tuf Shows'dan qatnashib, afsuski omad kelmagan o'shanda. Adashmasam Idris Alibiga yutqazib qo'ygandi. Alibi Idris bilan jangda omad kelmagan. Hozirda stoykada jang yaxshi raund kick. O'tkazib oldi. Navbatdagisi. O'ziga kelib oldi raqib. Tanaga juda kuchli zarba yo'llay oldi. Braziliyalik jangchi ham. Qarang, qo'llar pastda. O'zining texnikasiga ishonmadi u. Menimcha capoeira usubi bo'lsa. Ha, capoeira. Braziliya milliy sport turiga kiradi capoeira ham. Yaxshi, oldingi qo'lda faol ikkilik zarbasi. Yoqubov qo'l zarbasi. O'ng qo'l o'tkaza oldi, yon tomonda yo'llangan zarba, yana bir jeb, aniq. Yoqubov navbatdagi raund kick. Mana bu yerda ortidan yurib uryapti. Bo'lish kerak. Yaqin seriyalarni ijro etdi. Machado Nascimento. Yaqin bo'lgan holatda ko'p zarba berib yubordi. Mana bu yerda qo'llarini biroz yopib harakat qilsa yaxshi bo'lardi Nascimento. Yaxshi tuta oldi, oldingi qo'l bilan Yoqubov. Hop, mana javob. Overhand o'tmadi. Furqatbek Yoqubovning o'ng ko'zi biroz qizargan. Nascimentoda esa hammasi joyida hozir. Yaxshi low kick. Nokautlardan ehtiyot bo'lish kerak Furqatbek, chunki unda 3 ta mag'lubiyat bor. Texnik nokautlardan. Tuta oldi. Yoqubov hujumni davom ettirmoqda. Zarbasi chap berib qo'ygan g'arib. Qocha oldi. Hayki, orqasidan qo'shib bordi o'ng qo'ldan. Navbatdagi aylanma zarba. Javob qaytarishga harakat qilyapti vaqtida Machado. Hop, mana oldingi qo'l o'tdi va javobni ham oldi. Jab zarbalar bilan oldinga boryapti Furqatbek. Hayki. Yana oldingi qo'l aniq. Yoqubov. Tanaga zarba Machado.
yaqin masofadagi qarama-qarshilik va birinchi raundga nihoya yasar. Eslatib o'tamiz. Furqatbek Yoqubov hamda Machado Nascimento 59 kilogramm vazn toifasida o'tkazib yubordi. Middle kick, round kick. Borgan sari qizyapti jang. Jang sur'ati oshib boryapti. Yaxshi tutib oldi. Kapasi chiqib ketmadimi? Yo'q, menimcha. Ajoyib. Jang parterga ko'chdi. Ketma-ket zarbalar. Oyoqqa tura oladimi Machado? Hozircha yo'q. Davom etyapti Yoqubov. Lekin turib olishga ham harakat qilyapti Machado. Yana bir tizza zarbasi ko'ramizmi? Yo'q. Mana bunda. Qanday ajoyib zarba. Davom etadi bosim. Referi aralashadi. Menimcha aralashadi. Do'stlar. Furqatbek Yoqubov texnik nokaut, ajoyib g'alaba. Ajoyib g'alaba Furqatbekdan. Mana takroriy lavhalar. Bu vaziyatdan tura oldi. Mana bu hayki ketsa barchasiga yakun yasadi. Vazn qanchalik yengil bo'lmasin, zarbalar baribir og'ir. Albatta. Furqatbekda nokautyorlik qobiliyati bor albatta. Demak, g'olib rasmiy tarzda e'lon qilib beriladi. Referi qo'llarini ko'tarib qo'yadi. Arena esa mamnun albatta. Yorqin nokaut bo'ldi chunki. Ushbu jang g'olibi в данном поединке TKO победу техническим нокаутом одержал Afsonalar vodiysi Namangan Furqat Yoqubov. Juda ham Furqatbek Yoqubov. Furqatbek Yoqubov g'alabasini nishonlayapti. Kecha matbuot anjumanida aytib